Какие новости? А, не новость, а сюрприз. Сюрприз? Какой-то грустный сюрприз? Что-то случилось? Нет, все нормально. Тебе понравится, поверь. Да? Что за сюрприз? Когда придет время, потом расскажу, хоп. Хорошо. Meyvanı yıkırıçkay, nımadır tayarladın mı? Конечно. Nıma? Придет время, покажу. Yaxşı. Fakat tez roq tayarla ber. Хорошо. Oyimni oldiga borishim kerak. Хорошо. Милый, вам звонят. Алло? Алло? Шохру? Мен тоғры тердім, яки на тоғры ма? Қыз балада овазы ма? Шохру? Шохру? Алло? Хай бала? Ай, алло? Оғлым? Шохру? Qayerdasan, bolam? Alo, Oyjon? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men-ku yaxshiman, bolam. Hozir kim telefoningni ko'tardi? Haliga borganimda tushuntirib beraman, xo'pmi? Menga qara, bola. To'g'ri yurgin. Oyi, qo'ysiz-chi. Boraman hozir. Qara, bola. Tezroq kel. Xo'p. Xo'p. Извините. Я не знаю, что со мной. Но почему вы так маму записали в телефон? Я думала, что вам другая женщина звонит. Шахрухак, я просто очень сильно боюсь вас потерять. Не делай так больше. Поняла? Мен рухсатымсыз телефонымге тегмайын. Хопма? Хоп. Простите еще раз. Dadajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat sizga. Arzimaydi qiz. Sizni yaxshi ko'raman. Bilasan-ku, sen uchun hamma narsaga tayyorman. Sen meni yagonamsan. Kerak bo'lsa, osmondagi oyni ham olib beraman. Bitta aktyorni ham. Rahmat, dadajon. Sen avval o'zingni o'yla. Sog'ayib ket, keyin bir gap bo'lar. Thank you.
Shabnam shu yerdamisan? Ha. Temur chaqiryapti seni. Nima? Nimaga? Bilmadim. Tez chiqarkansan. Tezroq chiq, kutib qoldi. Hozir chiqaman. Chiqyapsanmi? Hozir. Bo'la qol. Xo'jayin, Shabnam olib kelishdi. Kirsan. Kira qoling. Ke. Ke, nima qilib turibsan? Shabnam man degin. Negadir oxirgi payt seni juda ham ko'p ko'ryapman. Nimalar qilib yuribsan? Menmi? Hech narsa nima edi? Aldama. Hiç narsa qilmagan bo'lsa, seni bir yerga chaqirarmidim. Jafar! Nima haqida gapirayotganingizni tushunmayapman, to'g'risi. Nima ish qildingki? Adam senga shuncha pul beryaptilar. Qanaqasiga? Mana bu. Seni nomingga ochilgan plastik karta. Uyoda 45 ming dollar bor. Tushunmadim. Balki adashayotgandirsiz. Adashmayman.
Afsuski, bu pulla seniki. Men ularga hech narsa demagandim. Gap ko'paytirma. Pulini oldi, yuqol. Yuqol dedim. To'xta. Agar bordi-yu adam bilan shurim-uri qilib yurganingni bilsam, seni o'ldiraman. Xo'p. Endi bo'lsa yo'qol. Mayli, yagonam. Meni qiladigan ishlarim bor. Hali kechroq xabarlashamiz. Sen oldinga xabar olgani o'taman. Ha, rahmat aytishni hojat yo'q. Sen nima xohlasang shu. Bitta iltimos, boshqa bunaqa jinniliklar qilmagin. Akangni to'yi o'tsin. Keyin sizlarnikini ham o'tkazib yuboramiz. Men Shohruh bilan kunini belgilayman. Tezroq tuzalib ket. Bo'ldi jonim, kayfiyatingizni ko'taring. Yaqinda bunday muammolardan qutulasiz. O'zingiz aytgandek, mayli teksin. Hali ko'rasiz. Bir yil bo'lmasdan o'zi yashagisi kelmay qoladi. Aktyorlarning hayoti juda ham qiyin. Ayollar chiday olishmaydi. Muxlislar esa tun kun telefon qilishadi. Aktyorlarni ko'p ham yurib ketishadi-da. O'sha bahona qilib ajratib olamiz. Ko'tarmaysanmi? Muhim emas. Kim telefon qilyapti? Salondan. Ol. Ol deyapman. Nimaga dovdirayapsan? Alo. Assalomu alaykum, opa. Ha, assalomu alaykum, Madina opa, yaxshimisiz? Opa, nimalar deyapsiz? Sizda muhim gapim bor. Menga srochno pul kerak. Madina opa, haliroq qo'ng'iroq qilaman. Hozir band edim. Opa, meni eshiting. 2 soatdan keyin suv bo'yidagi kofe xavsda kutaman. Xo'p, xo'p. Kelmasangiz bo'lmaydi. Xo'p. O'zingizga qiyin bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Ogohlantirdim. Harakat qilaman. Harakat qilaman, opajon. Bo'pti, kutaman. Yordamingiz kerak. Xo'p, xo'p. Sog' bo'ling. Nega gaplashmading? Baribir ham shunaqa gapiraveradi. O'shaning uchun ham
bahona qildim. Jon. Salonga borib kelay. Xo'pmi? Mayli. Kechki payt 8 da biror restoranga borib ujin qilamiz. Jonim, sizni shunaqangi yaxshi ko'raman. Haligi pulim sal kamroq edi-da. Rahmat jonim. Ko'rishguncha. Menga qara. Senga necha marta aytdim? Menga boshqa telefon qilmagin deb. Majbur bo'lmasam telefon qilmasdim. Juda ham zarur edi. Sen nima? Men uydan haydalib eski hayotimga qaytishimni xohlaysanmi? Xohlayman. Xohlayman. Juda ham xohlayman. Nima? Faqat biz qiynalib yashashimiz kerakmi? Siz bu yerda mazza qilib yashayapsiz. Abasi bo'lsa, hattoki tan olishga ham orqalasi shunaqami? To'g'rimi? Ha deng. Men sizga necha marta aytib ish topib bering deb. Qo'lingizdan keladi-yu. Shu ishni ham qilmadingiz. Men senga ish topib beradigan agentstva emasman. Topsiz ukingizga topibsiz, nima qilib topi? Namuncha zig'no odam bo'lmasiz, ha? Namuncha o'zingiz o'ylamasiz, shunchalik ham egoist bo'lishi mumkinmi odam? Axir biz bitta oilamiz-ku, to'g'rimi? Ha? Hoy, menga qara, men yetimman deganman. Nimaga tushunmaysan? Meni hech kimim yo'q deganman. Agar sizlar haqiqatlarda bilsa. Xo'sh, nima bo'ladi? Bilmayman nima bo'ladi. Tavakkal qilishga qo'rqaman. Tushunarli. Yana o'sha eski plastinka. Papa. Menga pul kerak. Qarzim bor. Sen buncha ko'p qarz bo'lavorasan. Hali ham qimor o'ynayapsanmi? Nimaga tushunmayapsan? Shu paytgacha yutmadingmi? Bu yog'iga ham yutmaysan, sen omadsizsan. Omadsizman, to'g'ri. Hamma ham sizga o'xshagan omadli bo'lavermaydi axir. Jackpot o'rib turibsiz-u. Ha, biz bechoralar bo'lsa, sizga o'xshashga havas qilib yuribmiz. Tavakkal qilib, omadimizni sinab. Mana, oxiri mana shunaqa qarzga kiramiz. Qancha? Senga gapiryapman, qancha? Hozircha 1000. Menga juda ham zarur. Yonimda hozir 500. 500. Ha. Bu kam? Qolganini o'zing top, ukajon. Hali yana ancha kuchim kerakmi? Yoki u bu narsa buyurtma berib turaveraymi? Yaxshi. Mana shu yerda men kutib turaman. Mendan boshqa pul so'rashmaysiz, tushundingmi? Nega tushunmaysiz? Men bitimni sotib to'laymanmi qarzimni? Menda bor shu. Shu paytgacha seni ta'minlab keldim. Insofing bormi seni? Opa, tushunmayapsiz. Qolganini qanaqa to'layman? Nega tushunmaysiz? Bu yog'iga o'zing top, erkakmisan? Pulingiz oshib toshib yotibdi-yu, muncha qizg'anasiz. Qizg'anmang. Timur?
Timur? Zilol opa? Tinchlikmi? Nega bu sizni qo'lingizdan o'shayotdi? Haligi tanimayman. Qizlar bilan shu yerda uchrashmoqchi edi. Ularni qidirib yurgandim. Birdaniga bola qo'limni ushlab oldilar. Adashibdilar. Men adashtirib yuboribman. Bir tanishimga juda ham o'xshar keldi. Uzr, yarishib ketdim. Kechirim so'radilar. Hoppa. Sen hali begona ayollarni qo'lidan ushlaydigan zo'rmisan, ha? Aka aytayapman-ku. Bularni men bitta tanishimga o'xshatib yuboraman. Juda ham o'xshar kelar, to'g'risi. Bo'ldi, Timur, ahamiyat bermay. Kechirim so'radilar-ku. Siz kechirdingizmi? Men hali eshitganim yo'q. Yana bir marta kechirim so'raysan. Xo'p. Kechirasiz. Bilmay qo'lingizni shovapman. Rosa o'xshar ekansiz. Ana, so'radilar-ku. Bo'ladi. Arslon suyagini xorlatmas deyishadi. Siz mana o'yin bo'lmasangizam, har holda odamni xotinisiz. Demaysiz, Rashidovlar oilasiga tegishli odamsiz. Bizi mana naqalarni shunchaki kechirib yuborishimiz familiyamizga to'g'ri kelmaydi. A? Xo'p. Menga qara. San kim bilan o'ynashayotganingni bilasanmi? A? Uzr. O'zingizni bosimi kechirim so'radimi? Hozir. Shunchaki adashtirib yuboribman. Tiz cho'kib kechirim so'raysan. Tushundingmi? Tiz cho'k. Timur, kerak emas. Bular kechirim so'raydi. Tiz cho'kib uzr so'raysan. Ko'tar kallangni. So'ra. Boshingni ko'tar, gapir dedim. Bo'ldi, Timur, bo'ldi, iltimos. Ularni kechirdim. Bo'ldi. Uzr. Kechiring. Turoningdan. Timur, kerak emas. Bo'ldi. Kechirim so'radi-ku. Axir hammada bo'lib turadi. Adashdilar. Timur. Agar yana bir marta shunaqa adashib qoladigan bo'lsang, uni kechiring, xo'p? Bunisi keyin adashib qolsa mabodo. Jigar bo'la turib, indamay qarab turding-a. Hali ham meni shunaqa o'ynatamanki, shoshmay turlaring.
butun boyligingni egallab olaman. Temur, sen esa shoshmay tur. Sen bilan alohida hisob-kitob qilaman. To'g'risini aytsam, o'zim ham tushunmayapman. Nimaga menga yordam berayotganlarni haligacha tushunmayapman. Menga qara Shabnam, ish qilib o'sha tushmurakang bilan hech qanaqa aloqang yo'qmi? Yo'q, bu nima deganingiz? Men u inson bilan deyarli gaplashmaganman. Qara, lekin aldayotgan bo'lsang, biror narsani bilib qolsam, bir kun ham shu yerda qolmaysan. Bir ikki marta xonalarni tozalaganman, bo'ldi. To'g'ri, to'g'ri, seni gaping rost. Biz senga ishonamiz. Sen orasida yaxshi qizsan. Lekin bitta narsaga hali ham tushunmayapman. Qanday qilib shuncha pulni shunchaki senga berib yuboradi? Ko'rdingmi o'zi? Tekshirib ko'rdingmi? Oldi orqasini qaradingmi? Sanab ko'rdingmi? Haqiqiymi ekan o'zi pullar? Ha, operatsiyaga yetadigan hamma pul. Mayli. Muhimi ishing bitibdi-ku. Biz xursandmiz. Otangning operatsiyasi zo'r o'tsa bo'ldi bizga. Eson-omon chiqib olsin, sog'lik bo'lsin. Tezroq harakatingni qilgin. Пожалуйста, пожалуйста, не бей меня, я умоляю. Я же беременна. Не делайте так. Отпусти меня, умоляю. Дай мне уйти. Я никому не расскажу, я не буду жаловаться. Просто дай мне развод. Пожалуйста. Алло. Вера, ты ничлима? Шахрух. Дмей кетч с хумру хлебсан. Я извиняюсь, что так поздно. Вы не спите? Йок. Я прорвал был, я хамас яхчима. Опять. Пожалуйста, будьте всегда рядом. Хорошо, хоп, но был даузе. Мне опять страшный сон приснился. Я очень испугалась. Когда вы далеко живете, я уже не могу. Пусть уже наконец-таки все будет. Пусть свадьба будет. Одной семьей будем жить. Только сейчас мы далеко друг от друга. Пожалуйста, будьте рядом. Хоп, яхши вер. Хамас яхши болады. Корма. Мен ёниноман. Кызым яхшыма? С мамой в соседней комнате спит. Яхшы. Майли, ухлай. Отырама. Агар хохласаң, хохлаган пайт қоңырау қылышың мүмкін. Қорқмаңын, хопна? Яхшы көремін сені. Ия вас. Бопты.
Singlim, biror yordam kerakmi sizga? Singlim, to'xtang. Siz gapiryapmi? Hey! Shoshmang, qayoqqa? Hey, shoshmang dedim. Singlim, shoshmang, singlim. Xush kelibsan. Sog'indingmi? Ke. O'tir. Gaplarimni o'ylab ko'rdingmi? Etdim-ku. Mani xursand qilsang, seni xursand qilaman. Agarda xafa qilsang, xafa qilaman. Sen odammisan? Sen shaytonsan. Tushunmadim. Buni kompliment deb qabul qilaymi? Judayam kam gap ekansan. Qani. Kecha. Sen bilan bir gaplashib olaylik. Yaqinlashmang. Jahannamda. Iflos! Sen hali menga pichoq ko'tarib keldingmi? Ey maras! Yuqol! Menga qara! Sanda kelani mingtasini ko'rganman. O'zingni bittaman. Yagonaman deb hisoblayapsanmi? Sanda kela. Menga juda yoqadi. Yuqol! Qo'lingni tort! Sen meni badnom qilding! Iflos! Yaramas! O'zingni bos! O'zingni bos! Deginman! Betta baribir! Mandan boshqa seni hech kim eshitmaydi. Baqirganing befoyda. Kepsan, kepsan. Kebir. Xursand qilib ket. Yo'q, yaqinlashma!
Pozini bas. Yaqinlashma. Axir biz eng tepa qavatdamiz. Menga buni farqi yo'q. Xo'p. Xo'p, o'zingni bos. Sen meni hayotimni barbod qilding. O'zingni bosdim, ahmoq. Jahannamda kuy.